Azizlar, hammaga assalomu alaykum. Mana biz kutgan paytlar keldi, xudo xolasa. 2025-yil aprel oyiga mo'ljallagan uzum ko'chatlarimiz, zo'r assortimentdagi uzum ko'chatlarimiz tayyor bo'ldi, xudo xolasa. Biz kechadan boshlab sotuvni boshladik. Azizlar, bizda hozir uzum ko'chatlarimizni, xo'p, aytaymi, 7-8 xil navdagi uzum ko'chatlarimiz sotuvga tayyor. Bularni hozir birma-bir sizlarga qo'yib ko'rsatib o'taman. Xo'p, azizlar, bu tarafdagilar mana karneval. Uyimizga kelayotganlar biznikiga juda ko'pchilik kelyapti. Aprel oyida deb qo'yganimiz uchun aprelning boshidan bizga telefon qilib boraveraylikmi deb shunaqa deyishyapti. Ko'chatlarimiz tayyor bo'ldi. Juda ko'pchilik kelib olib ketyapti. Sizlar ham qiziqqanlar bemalol murojaat qilinglar. Xudo xolasa dastavkalarni ham imkon qadar qilib beramiz yoki uyimizga kelib o'zingiz bog'ning ichidan xohlagan ko'chatlaringizni tanlab olib ketishingiz mumkin. Xo'p, azizlar, mana bu tarafdagilar biz hammasini sortini nomma-nom qilib, chiroyli qilib qilganmiz, sort aralashmasligi uchun. Bular nazoratini o'zim qilganman. Xo'p, mana rasmlarigacha yopishtirib qo'yganmiz. Kelganlar ko'radi deb. Karneval uzum bu yil bizda yangilik, xudo xolasa trendga chiqadigan, mevasi, hosildorligi zo'r uzum. Xudo xolasa mana shuni ham sortlardan ko'paytirganmiz. Bizda bundan serob, bizda bu navdan serob, mana niholchalari uje mana holat bu. Mevani qaranglar, mana. Ko'rinyaptimi mevasi mana. Bitta shoxda hozir aytaymi? Bitta, ikkita, uchta meva mana. Uchta meva bitta shoxda. Bu haqiqiy meva beradigan original pishgan kaltaklari. Bu taraflarimiz mesniy uzumlarimizdan bor azizlar. Bular Mercedes, ketmon sopi, kesalaring xullas mana Avatar, Manicure Finger, Lamborghini bor, Halloween bor, Shine Muscat bor, Villur bor, Maya Sersa deganlaridan bor. Xullas assortiment keng. Bemalol kelib ko'chatlarni o'zingiz ko'rib, bog'dan tanlab-tanlab zo'rlarini, hammasi ham zo'r, lekin ichidan ham zo'rlarini tanlab olib ketishingiz mumkin. Keladiganlarga ekranda raqamlarga murojaat qilsalaring, biz lokatsiyalarni tashlab beramiz, yoki adreslarni tushuntirib beramiz. O'zingiz kelib olib ketganingiz qulayroq bizga. Chunki ko'chatlarni ko'rib, tanlab, ekishlarni tushuntirib beramiz. Hamma yo'lda o'zingiz ko'rib, bilib olib ketganingiz yaxshi. Xo'p, azizlar, bizda mana bu taraflar karneval, Mers, bu tarafda mana manicure fingerlar, mana ko'rsataylik ularni. Mana shular hammasini rasmini yopishtirganmiz o'ziga, chunki kelgan klientlarimiz mevasiga qarab, rasmiga qarab qaysi yoqadigan bo'lsa, shularni xarid qilishlari mumkin. Hozir azizlar biz Buxoroga ham ko'chat jo'natdik Avatardan 250 dona Avatar, 50 dona manicure finger jo'natdik. Bu taraflarimiz mana polniy oxirigacha Avatar sorti, ishonchli ko'chatlarimiz bexijolat. Xudo xolasa azizlar, hammasi mana shular. Mana shu ko'chatni hozir ko'rsataylik. Mana bu ham mana meva berishni boshladi mana. Bu mevalar albatta olib tashlanadi. Uzumni mevasi olib tashlanadi. Ko'chatlarimiz xullas holati zo'r. Kelib o'zingiz ortiqcha gapirishni keragi yo'q, kelib ko'rib bemalol xarid qilib ketishlar mumkin. Azizlar, maksimal like bosamiz. Maksimal like bosib tarqatamiz mahalla gruppalari, kimlardir so'rayotgan tanish bilishlarga shu videoni jo'natib qo'yamiz. Albatta kimgadir manfaatli bo'lishi mumkin. Bemalol kelaverasizlar. Ekranda raqamlarga murojaat qilib, lokatsiya so'rasalaring, Telegram, WhatsAppdan lokatsiyalar tashlab beramiz. O'zlaring kelib ko'rib xarid qilib ketishlaring mumkin. Biznikiga aytib o'tib ketganimdek, juda ko'pchilik kelyapti. Adresni ham so'raydiganlar bor. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga qarashli Paxtakor mahallasi. Bemalol keladiganlar, qiziqqanlar kelaverasiz.